يا مولا مالك يا مولا يا مولا مالك يا مولا يا مولا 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 Gulistan'la uylansa kelin yangi ichib qo'yarkan choyni. Yangi endi bitta to'g'ri qaror beryapti. Yashang xopiz. Yetib turaman da. Qo'yib qo'yaymi shuni qo'yib. Jarsa, jarsa. Hakim sabit qilib oldi endi qo'yib. Qani kelin kalla xona ko'rsin. Bo'sh joydan chiqib ketdi. Yaxshi, bo'sh joydan chiqib ketdi. Jarsa, kalla xona ko'rsin. Yo'q, yo'q, yo'q. Yaxshi, yaxshi. Qatasin qilyapti, qani? Ha bir qarsak bo'lsin. Tabriklaymiz. Oldiga o'tir oling, oldiga, oldiga. Mana shuni. Aylaning, aylaning. Shoshilmanglar, shoshilmanglar. Uyda qayerda haydash olsa. Yelkasiga. Krasavchik. Yelasa bosh ko'tar. Zo'r.